Bismillahirrahmanirrahim. En güzel maqtaşlar ve en isil madihiyeler alemlerin yaratquchisi ve yegane Rabbi bo'lgan Alloh taologa xosdir. Alloh taoloni için qalbimdan madihiyelayman. Uningga hamd sano aytaman ve shukr qilaman. Haq dinni bizlarga yetkazgan suyumli payg'ambarimiz Hazrati Muhammad sallallohu alayhi ve sellemga durud, duo ve salam yollayman. Onun aile tavabatlarına, sahabelerine ve ta kıyametkice onun yolunda mağdağan Müslüman qeyrindaşlarına bəxt saadet dileymen. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Hürmetli okurmenlerimiz, emdi huzurunlağa bəxt saadetinin 40 retsipi namlıq kitabımızını okup berişini davamlaştırırız. 34. retsip, vaxtınızını bekar ötküzüp etmem. Vakit hayat, vakit pul, vakit ilim, vaqt salomatlik, vaqt fan texnika, vaqt qimmatlik har narsa. Ba'zi shirkatlar 1 minut vaqt ichida hassilab foydaga erishsa, ba'zisining 1 minut vaqt ichida vayron bo'lganligini, jiddiy qutqizishga ehtiyojli ba'zi kasalliklarning davolashga 1 minut kechikish sababli o'lib ketadiganligi bir reallikdir. Qo'ldan ketgan hamma narsa qaytib kelishi mumkin, ammo vaqt qaytib kelmaydi. Şunun üçün kesip etişki buludu ki, insanın qo'lidagi eng qimmatli narsa vaqtdir. Ahval bundaq bo'lgan ekan, aql egisi bo'lgan har bir insonning vaqtining qadriga yetishi, uni behuda o'tkazib etmasligi, uni o'zining va insoniyatning foydasi uchun ishlatishini bilishi, shundaqla boshqalarning vaqtini zoya qilmasligi lozim. Payg'ambar alayhisalom bu haqda ko'pincha kishilar qadrini bilmaydigan ikki narsa bordir. Uning biri tansoqligi, yana biri vaqtdir deb ko'rsatgan. O'zining foyda ziynini biladigan aqlli kishilar cho'qim vaqtni qadrlaydi. Chunki vaqt uning hayoti. Agar u vaqtning qo'ldan ketishiga yo'l qo'ysa, uni arzimas ishlar bilan behuda o'tkazib etsa, nodonlik bilan o'zini o'ltirib olganga o'xshash bo'ladi. Shunga vaqt qilishga o'xshaydi. Sen kesmasang, u seni kesidi degan hikmat bekor aytilgan emas. İslam mutafakkiri Allama Muhammad G'azali hayotingizni yangilang nomli asrida mundaq deydi. Bekorchilikdan turli razilliklar tug'iladi. Bekorlik ichida yo'qolish va tugishishning mikroblari yotadi. Ishlash tiriklarning shuari bo'lsa, bekor talablar o'liklardir. Bu dunyo hayoti oxiratdagi mangulik hayotning ekinzorligi bo'lg'ayada, ishlamasdan umr o'tkazadigan bekor talablar qiyomat kunida hech qanday hosilsiz, qo'li bo'sh va nadomat chekkan holda hashr qilinishga to'limi tegishli bo'lguchilardir. Shundaq, qanchiligan teni saq, vaqt jihatdan yetarli sharoiti bor kishilar ishsiz, g'oyisiz va biror maqsadsiz holda behuda umr o'tkazmoqda. Inson shundaq qilish uchun yaratilganmi? Alloh taolo Qur'oni Karimda mundaq deydi: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. Yani, ey insanlar, sizlarchi biz sizlarni bekorga yaratganmi? O'zinglarni bizning dargohimizga qaytarilmaymiz deb o'ylamsizlar? Haqiqiy podshoh Alloh ustundir. Uningdan boshqa hech bir iloh yo'qdir. U ulug' arshining egisidir. Agar inson nafsi havisining tor ko'chalarida o'zini mahbus qilib olib, hamma narsadan pinhon yashaydi ekan, u buguni ham kelajagi uchun eng yomon yo'lni tanlab olgan bo'ladi. Imom Shofiy mundaq degan edi: Agar sen ko'nglingni haqiqat uchun mashg'ul qilmasang, u seni botil bilan mashg'ul qiladi. Bu intayin to'g'ri so'z. Chunki ko'ngil mashg'uliyatsiz turmaydi. Agar siz ko'ngilni yaxshi ishlarni qilishning, sistemalik ishlashning planlari bilan tiz harakatga selib turmasangiz, yomon o'y fikrlar uni o'z qo'yniga elib oladi-da, natija uni bekor talablik bilan bema'nilikning azgonlariga opirib tashlaydi. Inson hayotini qing'irliklardan saqlab qolishning eng afzal yo'li inson o'zi uchun plan tuzishi, vaqtini shu planni amalga oshirish bilan mashg'ul qilish orqali shaytonga ozdirish, vasvas qilish fursatini bermasligidir. İslamdaki ibadatlarning taqsim qilinishidimi bu haqiqat ko'zda tutilgan bo'lib, uningda ko'ngilni botil bilan mashg'ul qilishga qat'iy bo'shliq berilmagan. Chunki haqiqat bilan to'lmagan ko'ngil bo'shligini botil bilan to'ldiradi. Doktor Oiz Al-Qarni g'am qilmang nomli asrida mundaq deydi: Bekor talab kishi mavqasiz keladi. Nagili basa fitna teriydi. Chunki undaq kishining zehni chechilangu keladi.
Bika qag'a vaqtda odamning qalbi nihoyatda xatarlik holda bo'ladi. Bundaq vaqtda u go'yo shofiri uxlab qolgan mashinadek uyan o'rilib, buyan so'qilib, oxiri hangga tushib ketishi mumkin. Siz bika qolgan kuningizda g'am, andisha va tashvishga tayyorlik ko'ring. Chunki bikochilik siz uchun hayotlik sarmoyangizdan o'tmish va kelgusingizning arxivlarini tatib chiqarib, sizni umidsizlikka giribdor qiladi. Mening sizga va o'zimga nasihatim shuki, kichik bo'lsa-mu ahamiyatli ishlar bilan shug'ullaning. Hargizmi ahamiyatsiz bekorchilikdan iborat ko'rinmas qotil tarafidan tirik ko'milmang. Bekortalantlik xuddi ba'zi davlatlarda ijro qilinadigan asti xarakterlik qiynash jazosi o'xshaydi. Uningda jinoyatchi suv turbisining ostiga bog'lanadi. Suv uning cho'qqisiga bir tomchidan temib turadi. Vaqt uzargan sari tomchigan suv jinoyatchini saran qetish qilib qo'ydi. Rohat g'aflatdir, bekorchilik o'g'ridir. Aql shu o'g'rining vahimalik o'rnishida uning o'ljisiga aylanib qoladi. Ahvol bundaq ekan, darhol o'rningizdan turingda namoz o'qing, Qur'on tilovat qiling, Allohga tasbih ayting yoki ilm mutolaa qiling, yeziqchilik qiling, ishxonangizni ratlang, uyingizni tozalang va yoki boshqalarga manfaat yetkazing. Ish qilib bekorchilikni tugating. Bekorchilikni xizmat tig'i bilan qatl qilib eting. Dali Karnik mundaq deydi: Biz o'z ishlarimiz bilan mashg'ul bo'layotgan paytlarda hech qanday g'am qayg'uni his qilmaymiz. Lekin mashg'uliyatdan keyingi bo'sh vaqtlar haqiqatan xatarli vaqtlardir. Biz uchun bo'sh vaqt hozirlangan hamon g'am, andisha va qayg'uning shaytonlari bizga hujum qilish fursatini qo'ldan bermaydi. Bu vaqtda shayton bizni har xil bo'lmug'ur xiyollarga va yomon o'y fikrlarga soladi. Chunki biz ishdan bo'shangandan keyin zehnimiz har narsadan xoli bo'lganga o'xshash bir holatga keladi. O'quvchilar o'zlarining tabiat darsliklarida yaxshi biladiki, tabiat bo'shliqning dushmani, u bo'shliqni zotili xolamaydi. Bu so'zimga misol berishni xohlamsiz? Undaqda lampushkadan kichikkina bir tushuk ichib ko'ringki, siz shu vaqtda tabiatning lampushka ichidagi bo'shliqni yo'qotish uchun uni havo bilan to'ldirganligini ko'rasiz. Shuningdek, tabiat xoli ko'ngilni ko'pincha hissiyotlar va tuyg'ular bilan to'ldirishga oldiraydi. Nima uchun? Chunki qayg'u, andisha, o'chlik, ko'ranmaslik va kunlash tuyg'ulari insoniyat tarixidan beri uning xarakterida hamroh bo'lib kelgan narsadir. Bu tuyg'ular shunchalik kuchlik etilib chiqadiki, uning kuchi ko'nglimizdan omonlikni, aqlimizdan muqimlikni chiqarib tashlay oladi. G'am qayg'uni unutish uchunmi bir ish bilan yoki bir o'y fikr bilan mashg'ul bo'lish kerak. Dali Karnik o'ziga savol qo'yib mundaq degan: Biror ish bilan mashg'ul bo'lishdek oddiygina bir ishning ko'nglimizdan g'am andishini chiqarib tashlashidagi sabab zodi nima? Buning sababi psixologiya ilmi kashf qilgan asosli qonuniyatlarning biri. U bo'lsa-mu inson zehni qanchalik favqulodda o'tkir bo'lib ketsin, bir vaqtda birdan ko'p ish bilan mashg'ul bo'lolmaydi. Bu so'z Alloh taolaning "Ma ja'alallohu li rajulin min qalbayni fi jawfihi", ya'ni Alloh hech odamning ichida ikki yurak yaratgan emas degan so'ziga yiqilishidi. Siz bir vaqtda ikki narsani xiyol qilolmaganingizdak, bir-biriga zid ikki tuyg'uni bir vaqtda his qilolmaysiz. Biz ta'sirlik bir ish bilan ko'ngilni mashg'ul qilayotgan vaqtimizning o'zida g'am andishinimi birga his qilishdan ojizmiz. Chunki bu vaqtda bu ikki zid tuyg'uning biri yana birini tuyg'umizdan ittirib chiqarib etadi. Mana bu harbiy sabti bo'lgan tajribalik psixologiya mutaxassislarining dushman tarafning kuchlari ularga yiqilishib kelgan vaqtda o'z taraflariga xitob qilib, ularni bir ish bilan mashg'ul qilinglar deyishiga turtki bo'lgan oddiy bir qonuniyatdir. Ulgurmaslik va vaqtida qilolmaslikning sababi. Qandaqli bir ishni vaqtida qilolmaslik, bir vazifani o'z vaqtida o'rinlayolmaslik va qandaqli bir ishqa yoki bir yerga ulgurmaslikning bir sababi bor. U bo'lsa-mu, texi vaqt bor deb o'zingizni aldashdan iboratdir. Hamma ishni eng oxirgi vaqtida qilaman deydigan odamlar haqiqatan o'zini behuda azoblaydigan ahmoqlardir. Bundaqlarning qilgan ishi g'alabalik bo'lmaydi. Vaqtga rioya qilmaydigan odam har qanday bir ishga vaqtinba muomalasini qilib, boshqa ishlar bilan bo'lib qoladi. Natijada qiladigan ishini kechiktirib qo'ydi. Boradigan yerga kechikib boradi.
bu arada ko'p iztirob chekidi. Ishni aldirab tenab chalib bula qiladi. Ammo vaqtga rioya qiladigan odam har qanday ishni vaqtida ado qiladi. Boradigan yeriga vaqtida boradi. Iztirob chekmaydi. Kechikib qilib alaqzodi bo'lmaydi. Hamma ishni tamkinlik bilan qiladi. Mundaq odam huzur va xotirjamlik ichida bo'ladi. Natija qozonganlar hamisha vaqtning torligidan dardlanadi. Hayotida cho'ng ishlarni qilgan va katta natijalarni yaratgan insonlarning kechirmishlariga qaraydigan bo'lsak, ular hamisha vaqtning torligidan dardlanadi ekan. Bugungi ishni ertaga qo'ymaydi ekan. Ammo vaqtni qadrlamaydigan insonlar hamma ishni texi vaqtim baqu deb orqaga surish orqali umrini behuda o'tkazadi. Hech bir natija qozonolmaydi. Tirishchan odam uchun vaqt oltindan qimmatlidir. Tirishchan odamlar hamisha vaqtning torligidan dardlanadi va kunduzni kechiga ulug'isi keladi. Ammo bekor talablar uchun kun o'tsa, soat to'ssa bo'ldi. Vaqtning qadrini bilmaganlar hamisha boshqalarning vaqtini o'g'irlaydigan beparvolardir. Vaqt o'g'risi pul o'g'risidan yomondir. Afsuski, boshqalarning pul melini o'g'irlagan odamni kishilar o'g'ri deb ayblaydi. Ammo kishilarning qimmatli vaqtini o'g'irlaydigan beparvolarni hech kim ayblamaydi. Halbuki, vaqt o'g'risining qilmishi mol o'g'risining qilmishidan albatta ig'irdir. Chunki bir odamning vaqtini o'g'irlaganlik uning pul melini o'g'irlagandan yomondir. Soat manchiga deb va'da berib qo'yib, va'dalashgan joyga vaqtida bormaslik eng qabih axloqsizlik bo'lib, boshqalarning vaqtini, umrini o'g'irlaganlikdir. Musulmon odamning vaqti ibodatdir. Kerak bo'lgani vaqtni sarf qilish emas, vaqtdan foydalanishdir. Vaqtni ma'nisiz sarf qilgan odam uni zoya qilgan bo'ladi. Ammo vaqtdan foydalangan odam natija qozonadi. Musulmon odamning hayotida vaqt ibodatdir. Chunki musulmon odam Alloh taologa qulchilik qilish, ya'ni Alloh taolo ko'rsatgan bo'yicha hayot kechirish uchunla bu dunyoda mavjuddir. Mana bu Alloh taoloning "Va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun", ya'ni jinlarni, insonlarni faqat menga ibodat qilsin deb yaratdim degan so'zining ma'nosidir. Ammo musulmon emaslarning, xususan g'arbliklarning nazarida vaqt puldir degan falsafa hukm suradi. Bu falsafani Hasan Basrining "Men hayotimda o'zining umrini oltin kumushdan qimmatli biladigan kishilarni ko'rdim" degan so'zga selishtirganimizda vaqtning musulmonning hayotida naqadar qimmatli, naqadar ahamiyatli ekanligini bilib yetimiz. Chunki oltin kumush zoyi bo'lib ketsa, uni ishlab topqili bo'ladi. Ammo umr zoyi bo'lib ketsa, uni qaytarib akagili bo'lmaydi. Bir bog'lam pulni ko'ydirayotgan odamni kishilar sarang deydi. Amaliyotda bo'lsa, o'zining vaqtini behuda ishlar bilan, o'yin tomosha bilan zoyi qilayotgan odam haqiqiy sarangdir. Chunki vaqt puldan qimmatlidir. Ba'zi shirkatlar 1 minut vaqt ichida hassilab foydaga erishsa, ba'zisining 1 minut vaqt ichida vayron bo'lganligini, jiddiy qutqizishga ehtiyojli kasallarning davolashga 1 minut kechikib qilish sababli o'lib ketadiganligi reallik. Payg'ambar alayhisalom bu haqda ko'pincha kishilar qadrini bilmaydigan ikki narsa bordir. Uning biri tansoqligi, yana biri vaqtdir deb ko'rsatgan. G'aflatdagi umr eng zulmatli hayotdir. Hayotda nurg'un kishilar bir umr g'aflatda o'tib ketadi. Ularning dunyoga kelib ketganligidan tilga og'udek, faxrlangudek va aslab tug'udek bira izi yoki bira xotira qolmaydi. Ular go'yo dunyoga kelmagandekla unutilib ketadi. Ular qumga singib ketgan sudakla yerga singib ketadi. Ularni hech kim eslamaydi. G'aflat intayin yomon illat bo'lib, Qur'oni Karimda g'aflatda qolganlarning ziyon tortadiganligi haqida ko'plagan oyatlar kelgan. Ba'zi kishilar umrining ko'proq vaqtini g'aflat bilan o'tkazgan bo'lsa-mu, oxirgi umrida g'aflatdan uyg'onib, o'zining insonligiga, musulmonligiga loyiq yaxshi ishlarni qilish orqali ilgariki g'aflatdagi hayotini o'zgartirdi. Hikoya qilinishicha, bir baliqchi bo'lib, u har kuni saharda dengiz bo'yiga chiqib, kunlik ishlarini quyoshning chiqishi bilan boshlaydi ekan. Bir kuni attiganroq chiqib qopdi. Atrof qorong'ulik ekan. Baliqchi dengiz bo'yiga ketib o'tib, bir narsaga putlashib, yiqilib tushgili tas qopdi. Yerga egilib putiga putlashgan narsani olsa, u bir xalta ushshaq tosh ekan. Baliqchi quyoshning chiqishini kutib o'tirish jarayonida
heliqi xaltidagi ushshaq toshlarni bir taldan dengizga etish bilan vaqt o'tkazibdi. Beliqchi har bir toshni dengizga atganida uningdan chiqqan chultuk ovozni anglab ko'ngil ichib o'tiribdi. Eng oxirgi bir tal toshni atmoqchi bo'lgan vaqtida quyosh chiqib atrof yo'rishga boshlabdi. Beliqchi hayron bo'lib uningga inchikilab qarasa, u olmas ekan. U sahardan beri qorong'ulikda dengizga atgan toshlarning hammasi tosh emas, olmas ekan. U shu chaqda o'zining to'limi g'aflatda ekanligini bilib yetibdi va qo'lida saqlanib qolgan shu bir tal olmasdan foydalanib, oilasini baxtli qilish qaroriga keldi. Chunki bu beliqchi o'tganga hasrat chekkanning foydasi yo'q ekanligini, qo'lida bor fursatdan foydalanishning eng hikmatlik ish ekanligini biladigan. Biz o'tib ketgan umrimizni qaytarib akilishga qodir emasmiz. O'tib ketgan ishlarga pushaymon qilib hasrat cheksak o'zimizga ziyon solamiz. Shunga biz qilib qolgan umrimizni ma'nilik o'tkazishga tirishsaqla, shu bizga yetarlikdir. Hurmatli o'qirmanlarimiz, vaqt munosabati bilan bugungi kitob o'qishimizni mishada oxirlashtiramiz. Kelar qitim ko'rishguncha omon bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.